O'sha demxonalarda o'tmish qoldi-da ularda. Qolib ketardik-da o'nta bint bilan zonalarda. To'plangan o'tlarimiz doim ko'prikda talash bo'lardi yotganida mo'ylovli Viktor Brat. Bootcamp uzra uchardi samolyotlar hammasida. Kimlardir janjallashib ketar edi bir pasda. Orada qiz gapirsa hamma muloyim bo'lardi. Kim chiroyli gapirsa ham ona aybdor bo'lardi. Tan olish kerak, bu patrol hech kimga yoqmas edi. Menimcha, hamma bundan doim hatlab o'tar edi. Aytishim kerak, yashirmay, bu ayni haqiqat. Kimnidir sog'inganda hamma shunga kelar edi. Turib tushganda aytmasdan doim birinchi borardik. Sherik yiqilgan bo'lsa ham doim lutga shoshilardik. Esingdami, do'stim, Teslani olib qochganimiz? So'ng o'sha mashinada rasmlarga tushganimiz. Xayr, endi lahzalar, qadrli manzaralar. Hatto bir bora o'ylanmagandir o'zilar. Endi meni so'ramang, endi meni ezlamang. Afsus, meni topolmaysiz endi o'sha orada. O'sha demxonalarda o'tmish qoldi-da ularda. Qolib ketardik-da o'nta bint bilan zonalarda. To'plangan o'tlarimiz doim ko'prikda talash bo'lardi yotganida mo'ylovli Viktor Brat. O'sha demxonalarda o'tmish qoldi-da ularda. Qolib ketardik-da o'nta bint bilan zonalarda. Yodimizdan ketmas, yodimizdan ketmas. Undan qolgan xotiralar bizni tark etmas.